AQSh dollari 16 so'm 21 tiyinga oshdi. 1 AQSh dollari 12.258 so'm 38 tiyin bo'ldi. Endi 100 AQSh dollari 1.225.838 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda AQSh dollari 2,6% ga oshdi. Birinchi raqamli valyuta kurslari kanaliga xush kelibsiz. Bugun 4 fevral 2026 yil sanasida O'zbek so'mining Markaziy bankdagi valyuta kurslari hamda banklardagi olish-sotish kurslari bilan tanishib chiqamiz. AQSh dollarining banklardagi olish-sotish kurslari bilan tanishib chiqamiz. AQSh dollari sotib olish ya'ni maydalash bo'yicha banklar reytingi. AQSh dollari sotish bo'yicha banklar reytingi. Yevro 67 so'm 81 tiyinga tushdi. 1 yevro 14.455 so'm 8 tiyin bo'ldi. Endi 100 yevro 1.445.508 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda yevro 3,5% ga oshdi. Yevroning banklardagi olish-sotish kurslari bilan tanishib chiqamiz. Yevro sotib olish ya'ni maydalash bo'yicha banklar reytingi. Yevro sotish bo'yicha banklar reytingi. Rossiya rubli 41 tiyinga tushdi. 1 Rossiya rubli 159 so'm 49 tiyin bo'ldi. Endi 1000 Rossiya rubli 159.490 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda Rossiya rubli 7,9% ga oshdi. Rossiya rublining banklardagi olish-sotish kurslari bilan tanishib chiqamiz. Rossiya rubli sotib olish ya'ni maydalash bo'yicha banklar reytingi. Rossiya rubli sotish bo'yicha banklar reytingi. AQSh dollarining Rossiya rubliga nisbatan kursi 30 kopeykaga oshdi. 1 AQSh dollari 76 Rossiya rubli 86 kopeyka bo'ldi. Endi 100 AQSh dollari 7685 Rossiya rubli 99 kopeyka bo'ldi. Oxirgi oyda AQSh dollarining Rossiya rubliga nisbatan kursi 4,9% ga tushdi. Ertaga yangi kurslar bilan uchrashguncha like bosib obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bossangiz video chiqishi bilan sizga xabar beraman. Kuningiz xayrli bo'lsin.